qachon butun dunyo musulmon uyg'urlarning himoyasiga chiqqanini ko'ramiz deb aytgan sobiq Premier Liga o'yinchisi Dembaba BBC Sport kanaliga: musulmon, buddaviy yoki nasroniy, e'tiqodidan qat'i nazar, adolat uchun kurashga tayyor futbolchilar ko'p. Sport odamlari sifatida biz qanchalik katta kuchga ega ekanimizni ba'zan o'zimiz ham bilmaymiz. Agar biz bir ovozdan gapirishni boshlasak, vaziyat o'zgaradi degan Senegal milliy terma jamoasi hujumchisi. Dembaba uyg'urlar himoyasiga chiqayotgan birinchi futbolchi emas. O'tgan yil dekabrda Londonning Arsenal klubi yarim himoyachisi Mesut Ozil ijtimoiy tarmoqlarda uyg'urlarning ahvoliga e'tibor qaratgan va musulmon davlatlarni fojiaga ko'z yumishda ayblagandi. Xitoy Premier Liganing Angliya tashqarisidagi translyatsiya haqlariga ega bo'lgan eng katta hamkorlaridan. Ammo Xitoy bilan sport sohasidagi bitimlarning siyosiy jihatdan qanchalik hassosligi ham ma'lum. Dembaba futbolchilar uyg'urlar masalasida sukut saqlash uchun bosim ostida deb ishonishini aytgan. Xitoyda 1 milliondan ortiq uyg'urlar diniy e'tiqodlari va etnik kelib chiqishlari bois qamoq lagerlarida mahkamasi tutib turilibdi deb ishoniladi. Xitoy hukumati uyg'ur bolalarini ota-onalaridan ajratgan va ayollarni majburiy sterilizatsiya qilayotgani yoki bichayotgani aytiladi. Ko'zlari bog'langan uyg'urlarning poyezdga chiqarilayotgan aks etgan suratlar dunyo bo'ylab tarqalgan. Sizdirilgan hujjatlarda lagerlardagi sobiq mahbuslar qiynoqlarini ham o'z ichiga olishini aytgan intizom va jazo haqida so'z boradi. Boshida lagerlarning mavjudligini inkor qilgan Xitoy, hozirda ularning terrorizmga qarshi ixtiyoriy ta'lim markazlari ekanini aytadi.